Hammaga assalomu alaykum. Smart kelin kanaliga xush kelibsizlar. Bugun ko'kmon tut tayyorlab sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. Men o'ylagandan ham, men kutgandan ham zo'r chiqdi. Birinchi bo'lib osh xamir olamiz. 1 stakan suv, 1 choy qoshiq tuz, 1 tuxum, yaxshilab hammasini chayib unimizni solib, o'rtacha qattiqlikda osh xamir olamiz. Yaxshilab mushlab, xohlasangiz zuvalalar qilib, sellofan paketga 15-20 daqiqaga sotasizlar, tindirgani. Ukrop, ismaloq ishlatdim, xohlagan ko'katinglardan foydalaninglar. Yog', qo'y yog'i, chavriyeri, kartoshka, piyoz. Ismalog'imizni tomirlarini olib tashlamadim, yuvayotganda to'g'rashimizga qulay bo'ladi, bir xilda chachilib ketmasdan to'g'raladi. Chavriyog'imizni ham mayda qilib to'g'rab qo'shamiz. Umuman bilinmaydi, erib yo'bib ketadi yog' borligi. Kartoshka bilan ko'katga tuz sepganda albatta suv chiqadi buni. Shunda o'simlik yog'i qo'shadigan bo'lsanglar, suvga birga qo'shilib chiqib ketadi yog'ingiz. Chavri yog' yoki qo'y yog'i, mol yog'i ishlatsanglar, montdan ichida so'li qolib, suvli bo'lib chiqadi. Tuz qo'shdim. Xohlasangiz murch qo'shishingiz mumkin. Qizil qalampir. Yaxshilab aralashtiramiz. Zuvala qilingan xamirlarimizni ham yoyib olamiz. Montiga qanday yoysanglar, xuddi shunaqa qilib yoyib olasizlar. Xamirimizni ham mana yoy bo'ldik, taxlab kesib olamiz, hamma xohlaganicha. Kimga qaysi qulay bo'lsa. Men o'rtacha qilib kesdim mana.
Брингеттен тахлаб, чекеларын алоқыда чекерок кіркіп тұрып, йойсейлер, кесшілерді қинамесілер. Қамырды чекестанан, монт қылып чүгі барсейлер бұл орады, сұрап болмайды. Бір-біріге өпіштіріп. Қолиларды ез барсейлер қалын жойы қалашады. Көкетлерден толдыр-толдыр қылып салорилар пішкенде көкет күші айып кетеді. Ичі қайласы озыра бұп қолмай дүшінді. Листымыз яхшылап, йоғылап, монтыларымыз терамыз 30-35 минут давамыда пішіп чықады. Кімніма сүйсе, сүзме, йойки, сметана, қошып есейлер, жүтеям, мазали болады. Албетті тайырлап, көрейлер, сіләрге йоқады. Хаммаги йоқымны іштаха. Каналда бірінші болсаңыз, албатта обуна болуды ұмытпаңыз. Этиборилар үшін рахмат.